Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin tahal amin. Lillahi ta'ala an rakbin al-misri radiyallahu anhu qal qala rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem tuba limen amila bi'ilmihi وأنفق الفضل من ماله وأمسك الفضل من قوله رواه الطبراني إمام طبراني روايات قيا حديثدا صحابة رك بن المصري ديجان إنساندان پیغمبرمز شنده ديدلار طوبى لمن عمل بعلمه أغا علمغا عمل قيلغان مسلمانغا جنتدا اولوغ درجة ناصب قسن أغان علمغا عمل قيلغان مسلمان چونكي علم 2 خل بولاد amal qilingan ilm, amal qilinmagan. Payg'ambarimiz nima deyapti? Tuba liman amila bi ilmihi. Ilmni olib amal qilgan musulmonga jannatda ulug' daraja nasib qilsin. Wa anfaqa al-fadla min malihi. Hamda mol dunyosidan bir ortib qolgan qismini Alloh rizoligi uchun xayr ihson qilgan musulmonga ham jannatda ulug' daraja nasib qilsin. وَأَمْسَكَ الْفَضْلَ مِنْ قَوْلِهِ Hamda behuda gaplardan o'zini olib qochgan, ortiqcha gaplardan tilini tiygan insonga ham jannatda ulug' daraja nasib qilsin degan. Duo sifatida. An Anas ibn Malik radhiyallohu anhu qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam la yastaqimu imanu 'abdin hatta yastaqima qalbuhu ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه ولا يدخل الجنة رجل لا يأمن جاره بوائقه رواه أحمد وابن أبي الدنيا في الصمت صحابة أنس بن مالك روايات قلنجان حديث دا پیغمبر محمد صلى الله عليه وسلم شنده ديدلار لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه مسلماننا إيمان قچان كامل بلده qachonki uni yuragi kuchli bo'lsa, yuragi to'g'ri bo'lsa, yuragi toza bo'lsa, yuragi solih bo'lsa, ichki dunyo to'g'ri bo'lsa, ana undan keyin komil nima bo'ladi? Iymon bo'ladi. Shuning uchun ham ichki dunyo bilan tashqi dunyo bir xil bo'lishi kerak dedi-ku odamlar. Undan keyin payg'ambarimiz aytayapti: "Vala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu." Qachon endi insonda yuragi, qalbi toza bo'ladi? Qachonki u til gunohlariga e'tiborli bo'lsa. Tiliga, gapiga e'tiborli bo'lsa. Demak, qachon insonda yuragi yaxshi bo'lar ekan, toza bo'lar ekan, u gapga ham sal e'tibor bersin. Hadisda bu. ولا يدخل الجنه رجل لا يامن جاره بوائقه agar bir insonni qo'shnilari uni yomonligidan eminlikda bo'lmasa bir insonni qo'shnilari undan xavotirda bo'lsa qo'rqinchda bo'lsa tahlikada bo'lsa u jannatga birinchilar safida kirmaydi agar qo'shningiz sizdan bir eminlikni kutmasa da bu yaxshi qo'shnim bu solih qo'shnim bu qo'shniga gap yo'q. Juda ham bir ixlosli deb sizdan bir xotirjam bo'lmasa, u inson jannatga birinchilar safida kiradi. Tushunyapsizmi? Shuning uchun ham boshqa hadisda kelganda sahoba so'ragan: "Yo Rasululloh, men o'zimda yaxshi insonligimda qanday bilsam bo'ladi?" Payg'ambar aytgan: "Qo'shningdan so'ra" dedi. "Qo'shning senga nisbatan yaxshisan" deb aytsa, demak, sen yaxshisan. Qo'shning sendan norozi bo'lib yomonsan desa, demak, senda yomon xislat bor. Endi kimdir aytadi, bu musulmon bilan musulmon orasidagi munosabatmi yo musulmon bilan kufr o'rtasidagi munosabatmi? Lekin shunga qaramasdan qancha salaf solih olimlarning qo'shnilari g'ayridin bo'ldi. Qancha olim bo'ldi. Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhi haqida gap boradi. Ahmad ibn Hanbalning qo'shnilari haqida gap boradi. Ular qancha qo'shnilari g'ayridin bo'lgan, ularni chiroyli muomalasi bilan dinni qabul qilgan. Biz haligi mavzuni davom ettiryapmiz-da, tilga e'tibor berishlik haqida.
عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أصبح ابن آدم فإن الأعضاء كلها تفكر اللسان فتقول اتق الله فينا تفكر اللسان فتقول اتق الله فينا فإنما نحن بك فإن استقمت استقمنا وإن اعوججت اعوججنا رواه الترمذي. Peygamberimizin hadisi, peygamber aytgan, her bir odam bolası uyg'ongandir. Agar inson uyqudan uyg'onganda a'zolar tilga murojaat qilar ekan. Ey til, bizni haqqimizda Allohdan qo'rqdi. Agar sen to'g'ri bo'lsang, biz ham to'g'ri. Agar sen adashib xatoga tushib ketsang, biz ham adashib javobgar bo'lib qolamiz. Har tongda a'zolar tilga murojaat qilar ekan. A'zolar orasidagi gap tilga gapirishadi. Ey til, to'g'ri gapni gapir. Dinga qarshi gapni gapirma. Harom gaplarni gapirma. Bemavrid gaplarni gapir. To'g'ri bo'l, savobni ol, gunohga tushma. Chunki sen gunohga tushsang, biz ham javobgar bo'lib qolamiz. Chunki insonda qiyomat kuni faqat tili misol uchun azob olmaydi-ku, inson butun gavdasini azob oladi. Boshqa a'zolar tilga murojaat qilar ekan-da bu payg'ambarning hadisi. Chunki juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Bekorga ham Qur'onda aytilmagan-ku axir. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdayn. Alloh azza va jalla insonlarga ikkita ko'zni nasib qildi. وَلِسَانًا وَشَفَتَيْنِ Allah insanlarga til hamda ikkita labni nasib qildi. Mabdal Qiroat kitobida kelganda qoraqa ash-shafatul ulya ash-shafatus sufla ustki lab ostki lab. Lab uni o'rtasida bitta til bor. Bir olim aytgan ekan, "Al-lisanu jirmuhu saghirun jirmuhu kabirun." Til o'zi bir kichkinagina a'zo deydi. Uni oqibati juda ham katta. Imom Shofiyni shunaqa bir Şiiri toplamı vardı, Divanul İmam-ı Şafii deyildi. Cüdyem acayip, dinge muvafık, dinge doğru kirledigen şiirler de yazgın değil mi? O ayetken ki, İhfaz lisanaka eyyuhal insanu, la yaldağannaka innehu su'banu, kan fil meqabiri min qatibi lisanihi, kanet tehabu liqa'ahul akranu. Tilingini sakla, günahtan, tilingini sakla ey Müslüman, ey adam balası. Çünkü til bu bağımlı sualı ilan diyor. Katta bir ilon hamla qilishga, hujum qilishga shay turgan, tayyor turgan ilon. Kanfil qabi, kanfil maqabir min qatil lisanihi. O'zga yurtlarda qanchadan qancha odamlar tili orqali qabrlarda yotibdi degan. Musofir yurtlarda, boshqa yurtlarda tili orqali o'lib ketgan qanchadan qancha odamlar bor degan. Va ularni uyiga qaytishini qishlog'idagi shahardagi qarindoshlar intizorlik bilan kutib o'tdi degan she'r. Juda ham ikki misrali she'r, lekin odamni o'ylantiradigan she'r. Zo'r she'r.